Assalomu alaykum, hurmatli o'rtoqlar. Bugun mana 22-yilda 1-oyini 22-kuni. Xudo xolasa mana yana Ashraganing uzumdoridan intervyu. Hamma do'stlarga alangali salomlar. Yaxshi yuribsizlarmi? Yaxshimisizlar? Qandaysizlar? Assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar. Hamma do'stlarga Ashur akadan alangali salom. Bugun mana yozning 22-chi kuni, soat 5 dan 10 taga 5 bo'ldi. Hali 5 bo'lgan yo'q. Quyosh mana chiqishni boshladi. Bizga quyosh o'sh tomondan chiqadi, Qirg'iziston tomondan keladi. Keyin shu Farg'ona vodiysiga keladi. Farg'ona vodiysi biz shu Toshkent tomonga, O'zbekiston, o'sha tomonlarga beramiz, Qozog'iston tomonlarga. Shu birinchi hisobda O'zbekistonda quyoshni biz ko'ramiz. Bu ham juda katta bizning nimamiz. Xudoga shukr. Ertalabda quyosh bobong duosini olamiz vaqtida. Birinchi bo'lib. Assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar. Hamma do'stlarga yaxshi kayfiyat. Bobong do'stlarimizga alangali salom. Havaskor bobolarga, bobong bo'lmasa ham alangali salom. Musofirda yurgan do'stlarimizga, Rossiya ülkelerde, Polshada, Koreyada, Yaponiyada, Sibir tomonlarda yurgan do'stlarimizga, Leningradda yurgan do'stlarimizga, hamma do'stlarimizga alangali ashuralardan salom. Yaxshi yuribsizlarmi? Turkiyada yurgan do'stlarimizga. Yana bir ikkita o'rtog'imiz teskari maladesi deyapti. Unga ham alangali salom, duo qilamiz. Insof bersin. Mayli. Shunaqa qilib mazza qilishyapti, omadini bersin. O'rtoqlar, hozir yoz mana xudo xolasa yozni 22-chi kuniga keldik. Birinchi o'yini hali xudo xolasa yana 60 gün, 70 gün taşta yoz bor. Hozir aynan uzumlarimizni hali masalasi hal bo'lib, taqdiri hal bo'ladigan kunlaridamiz. Ya'ni baxti ochiladigan kunlaridamiz. Chunki hozir aynan hozir surata suv kirib hali mazza kirgan yo'q. Uzumlarimizga 15 gundan keyin uji mazza kirib suv kirishni boshlaydi. 15 gundan keyin rizomat uzumlar bozorga ketishni boshlaydi. Qora kishmishlar bozorga ketishni boshlaydi. Hozirgi kunlarda to'g'ri 3-4 kun yomg'ir bo'ldi. Bizda bo'lmadi-yu, ko'p yerda yog'di, lekin hozirgi kunlarda hozir mana havo 2-3 kun yomg'ir bo'ldi, salqinga o'xshab turibdi, lekin birdaniga havo ko'tarilib ketadi. 2 kundan keyin isib ketadi. Shuning uchun hozirgi kunlarda suvlaringiz bo'lsa, suvni bering, o'g'itni bering, azotni bering, karbamidni bering. Hozirgi kunlarda suv ichsa, yaxshigina normal ichsa, azot, karbamid, ayniqsa sulfatomon degan dorimiz bor. Shu dorilar sotalaringiz uzumlarga rang beradi, qizil qizaradi, chiroyli bo'lib, doni to'lishadi. Rangsiz uzumlarda doni to'lishadi. Rangli uzumlarga rang kiradi. Chunki hozirgi kunda suv kerak, kakrad bularga, azot kerak, karbamid kerak, kaliy, hamma o'g'itlar kerak. Ayniqsa sulfatomon degan o'sha tuzga o'xshagan nimamiz bor. Azot, azot sherigi, uni 21.5% azot, unda sulfat bor, amon bor. Yerni qizdirib beradi va tezda o'sha uzumlarda qizdiradi. Shuning uchun bo'sh kelmanglar. Hozirgi kunlarda sulfatomonni yaxshigina bering, normalli. Uni dozasi yo'q, qancha grammi norma. Ozgina-ozginadan bugun berib qo'ying, 2 kundan keyin yana bering, bo'lmasa 3 kundan keyin, shu 10 kunlik ichida ozgina-ozginadan 3 kun berib qo'ying, 3 marta. Ana mazza qiladi. O'sha bir marta solmang 3 kunlikni. Bir marta anchani solsangiz bukib qoladi. Ozgina-ozgina norma qilib. Albatta o'sha atrofida dehqonlar bor. Tajribasi bor, o'zbi ko'pmay, so'ramanglar, so'rashga erinmanglar, so'ranglar. O'sha biz aytganimizni ham, ularni aytganini ham o'rtacha qilib qilaveringlar. Men o'zimni qilganlarimni qilaman. Mana bugun o'sha uzumlarga ostiga vitamin oqizyapman. O'sha vitamin agro magazinlarda bor vitamin. Suvga qancha o'sha oqizib, bochkaga yutib qo'yganman. Shularda oqizyapman hozir va azot beryapmiz. Ayniqsa sulfatomon qizartirib beradi. Shuning uchun bo'sh kelmanglar o'rtoqlar, ertalabda alangali salom. Hozir men yana bir ish bor, uni ham ko'rsataman xudo xolasa. Mana hozir ko'ringlar uzumlarga. Hozir bugun 22-chi bo'lsa, mana rang kirishni boshlayapti uzumlarimizga, mana. Rizomat uzumlarga. Ancha-muncha mayda donni bir terdiramiz xudo xolasa, mana. Bu juda ham shu manzarani juda yaxshi ko'raman, chunki qarang mana. Atlasga o'xshab tovlanadi va qilgan o'sha mehnatlaringiz natijasi ko'rinishni boshlaydi.
Mana. Tol işte başladı. Bu cüde güzel manzara. Şunun için boş kemeyle ortalar. Her ne? Bir gün bozayım hazır ki kıyaramız. Bir ilge tatidigan hava adamız. Çünkü hazır manaşılar gibi şey azot kirsa. Mana şu azot kirsa. Sulfat aman kirsa. Kızarışı tezleşadı. Ha mana güzel bulup kızarışta başla yaptı. Acayip manzara ortalar. Ha. Mana ortalar. Juda ham güzel manzara. Bunda xolasa. Bular kechroq kiradi bu qora shohanik. Rizamandlarga vahlaq kiradi. Shuning uchun o'rtoqlar hozirgi kunda bergan suviz azotlar hammasi aynan joy-joyga borib hozir rangini ajraladigan mahalda turibdi. Shuning uchun bo'sh kelmasdan rangini berish uchun sulfa tomoni asosan. Sulfa tomonda beringlar. Ham qizdirib rang beradi mana. Mana bugün 22-chi bo'lsa, mana 3-4 kundan keyin ko'rsataman mana. Mana. Bitta ham bitta zo'r material bor ekan, hali kino qilaman, xudo xolasa. Mana. Bu bir ajoyib ko'zingiz ko'rib yayraydi shu mgnaveniya, shu lahzalarni. Qarang. Nima bo'lsa ham hali qo'shiq bor, yetib keldi, biz kutgan damlarda edi mana. Mana kecha ho'l mana suvlarni berdik. Chiroyli qilib mana nam o'g'itlarni berdik, asosan vitaminlarni oqizdik. Mana hozir mana chekkasiga suv ketyapti. Chunki bizning yerimiz o'rtalar shuni bilinglar, dashlik. Unda qayer? Quruq yer, toshlik. Yarim metrdan keyin tosh chiqadi. Mana suvlar ketyapti mana. Bu o'sha mana shu idishga vitaminni qilib qo'yganman mana. Idishda mana. Bunda vitamin bor. Mana olib o'sha vitaminlarni o'sha eritib agromagazinda vitaminlar bor. Agromaga vitaminlar bor mana. Xo'sh, yarmini bu vitamin-ku kuchli mana. Yarmini bunga oqizdim mana. Yarmini bunga oqizdim mana. Ketdi ana. Mana shu bilan mazza qilib singib boraveradi mana. Shuning uchun hozir kunlarda bo'sh kelmanglar. Xo'sh. Hozirgi har bir sohatimiz ham harna foyda qiladigan paytda turibmiz. Mana tushuntira oldim shekilli, o'rtacha ozgina bo'lsa ham. Mana hurmatli o'rtoqlar, hozir 5dan bir 20 minut o'tdi shekilli. 5:30 bo'lib qolay dedi. Endi hozir yana ozgina ishlarimiz bor, xudo xolasa. Mana suvlar ketyapti. O'sha kecha boshladik sug'orishni. Orada shu bir haftadan ham o'tib qoldi sug'ormaganimizga. Hazil-hazilman qarasam suv sab yorilib qolibdi. Uji rang kirishni boshladi. Hozir shuning uchun suvni oyog'ini tagiga ham berdik, yonidan ham beryapman. Hamma tomondan berib, hozir namlik juda ham kerak. Chunki 3-4 kun salqin bo'lib turdi hava. Hozir salqin bo'lib turibdi, yomg'ir yoqqani bilan yerga o'tgan yo'q. Shuning uchun haligi bir xilga odam o'ylaydiki, yomg'ir yog'di-ku yerim hali suv kerak emas deb o'ylaydi. Shundan beparvo bo'lmanglar, ayniqsa
yoqqan yomg'ir, yozgi yomg'ir hech qancha yerga nima o'tmaydi, faqat kasallik keltiradi xolos. Meva chevalar. Shuning uchun suvni hozir 3 kundan keyin havo isib ketyapti, 38, ba'zi joyda 40 ga chiqadi, 40 dan oshadi. Shuning uchun hozir suvni berib-berib urib bosinglar, chunki hozirgi bergan suvingiz rangi qizaradi, bergan o'g'itingiz rangini qizartiradi, vitaminlar ham o'sha nimani qizartiradi. Shuning uchun bo'sh kelmanglar o'rtoqlar, omon bo'linglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hashralardan alangalik salom. Barcha do'stlarga omad, yor bo'lsin. Musofirdagi do'stlarimiz sog' bo'linglar. Loyim shu uzumlardan kelib yeyish nasib qilsin do'stlarimizga, obunachilarimizga. Mana yana odamlar kirib kelsinlar. Obunachi bo'lib xush kelsinlar. Sog' bo'linglar, xursandman. Hozirgi kunda birovlarni hayron qilib shunchalik azob bo'lsinlar. Qiyin narsa, chunki o'limdan misol ancha-muncha nimaga obuna bo'lmayman-da. Haligi bir qiziqib yoqsa, lekin obuna bo'lib qo'yaman. Kerak bo'lar ekan deysiz. Shuning uchun oddiy avtobusni haydovchisi Ashurakaga ishonib, mana kechadan beri 50tadan ortiq 100taga yaqin insonlar obuna bo'libdi. Rahmat. Bu juda ham men uchun katta sharaf. Oddiy havaskor bog'bonmiz, chunki biz endi nima bo'libdi? Oddiy havaskor bog'bon, shu o'zimizni qilganlarini do'stlar bilan bo'lishyapmiz. Va o'sha qancha insonlar shogirdman sizga deydi, bir xursand bo'lib ketaman. Ustoz deyishadi. Bu juda ham katta yoqimli narsa ekan ustoz deyish. Hamma do'stlarim ustoz bo'lishga nasib qilsin. Mana kecha Xorazmdan bir ota telefon qildi. Ham taklif qildi. Bir xursand bo'lib, ancha gaplarni gapirdi, xursand bo'ldim. Yonimda bir inson bor edi. Ovozdan chiqarib qo'ydim. Nima qilgisi kelmasdi, hayron bo'ldi. Yaxshi gaplarni gapirdi. Har bir insonga maqtov yoqadi, lekin o'sha maqtovga yarasha ish qilaylik, xudo xolasa hammamiz ham iloyim. Hamma do'stlarimizga duolar ijobat bo'lsin. Biz sizlar duo qilamiz, sizlar bizlar duo qilinglar. Shuning uchun bo'sh kelmanglar, hozirdan boshlab aynisa bu Qo'shrobod, Urgut tomon yerlari bor, Jizzax yerlari bor. O'sha Parijda bog'lar qilingan. Suvdan yuqsiramanglar. Hozirgi kunda suv zarar qilmaydi. Hech qanday zarar yo'q. Suvning zarari bor, qachon o'zim aytaman. Pishgandan keyin zarari bor. Hozir uzumlar o'ziga kuch olyapti, quvvat olyapti. Shuning uchun bo'sh kelmanglar o'rtoqlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'sha kimda savollar bo'lsa, Agroblogger UZB kanalimizda nimalarimiz bor? Telegram kanalim bor, shunga xatlar tashlasalaringiz, shundan javob beraveramiz. Mayli, omon bo'linglar o'rtoqlar. Ertalabdan soat 5:30 bo'ldi. Ozgina ishlarimiz bor, ular davom ettiramiz, xudo xolasa.